Aka. Bitta o'ynaydi 5 minglar deyapmiz aka. Men senga artmadimmi? Artmayam demadingiz-ku, bo'lmaydi endi pulni berasiz aka. Nimaga? Yetimda haqqini yeb bo'lmaydi aka, yomon bo'ladi. Bo'lmasa bunaqasi o't narsani rashod qo'raman. Hozir aka, hozir. Ana endi rashod bo'ldi. Boravering qumizimni. Jahon aka, agar xotiringiz ruxsat bermay turgan bo'lsalar, biz ketaveramiz. Aka aqani ochib yuboring. Hazillashmanglar, ochib yuboring aqani. Ha, bo'pti endi o'tkazaman ish bilan tutosh. 100 ming. O'tgan safarga o'xshab qochib yormasinlar, to'lab oldindan 100 tashab qo'ysinlar, 100 ta. Ya aka ajolat qilmang. O'tkazib payisidan chiqib qoldi. Ana osh keldi, osh. Oh. Qorin yomon chiqadi-da. To'xting. Osh yilmasdan oldin bitta rasmga tushib oldi, Instagramga qo'yaman. Uka, o'z shartmi shu qorin ochligida? O'ping aka. Yo'q, qanaqa telefon bu? Vivo V60lar. Kamerasi, ses linsasi bor. Rasmga vashitini oladi. Har bitta detalni ko'radi. O'ping rasmga. Mana, вообще tiniq chiqdi. Ustoz, meni ham rasmga olib qo'ying, Vivo V60imda mana. Obbo. Ana bo'ldi, men. Ustoz, oldi kamerasida ham selfie qilib qo'yavering. 50 megapiksel. Ses linsasi bu. Mana. U arka defonlarda ham bir tushirmadingda. Ha, tush kerak-da. Nima o'tiribsizlar? Boringlar, men sizlarni kutib turaman-a. Tushib oldilarmi rasmga? Ovqat tugadimi? Endi nima qilamiz? Nima qilardingiz endi? Ana men olib qo'yasizlar rasmga. Alo, Luiza, ha? Muncha zayn tushyapman, kim bilan gaplashyapsiz? Nech pulagan qozon? 8 ming. 500 beraman. Ya aka to'g'ri keldi. To'g'ri kelmaydi. Ha, bo'pti, oling 500 ga. 400 bering aka mana. Aka. Amaki hech bo'lmasa 300 ga olib keting, to'g'ri kelar. Nos tiplab bordim-da, valla. Ha, bo'ldi, oldim 300 ga o'sha. Amaki qaytib kelmaysiz deb o'ylabmiz-da. 300 ga to'g'ri kelmay, 750 ga beramiz. Luiza, hozir o'zim 2 minutda qaytarib yuboraman. Xo'jayin chaqirib qoldilar, uni do'konimizga kirib ketyapman. Yorug' o'zini yo'qotdi. U aka ehtiyot bo'ling. Vau. Yordam ber, ho'kiz. Aka hozir, aka. Turg'izdirib yuboraman. Doktorga qil, 03 ga qil. Hozir aka, hozir aka. Luiza, ha? Qachon ko'rishimiz aytmadingiz-ku? Men lavash olib bermoqchi. Sen zarar kunandani foydang teganimi umringda ishxonaga? 1 yil 7 oy ishlab berasan, keyin pasportingni olasan mendan, hopmi? Shef, ko'p emasmi? 1 yil 7 oy. Ukini sindirgan ikkita lustranga katta xolang ishlab berardim. Vaqti lustraga aralashib, pastga tushib, aboy do'konimizda ishlaysan. Şahınlardan söylere, şahınlardan söylere, sallanır bakardı, sallanır bakardı. Ye, kamon, do'stim. Jahon, bormisan? Jahon, mahalla o'zgarib ketibdi. Uyimni topolmayapti. Uyim qayerda edi? O'netdan ikkinchi darvoza edi. Xotin, men keldim. Voy, erim keldi. Как раз игрушкаga pul kerak edi. Xotin yaxshilab ishlat. Ideyani qayerda bor-ku? Topgan ishlagan pulimga bir vagon mashinada semiztetel bosib keldim. Qo'qonga hamma joyga do'konlarga o'zimiz yetkazib boramiz. Akaxon, kecha chet eldan keldim o'zim. Mana fan brendi semiztetelni olib kelganman. Qo'qonga o'zim olib kelmoqchiman. Mana uni olib qolasizmi? Ukajon, kecha kechga qolibsiz-ku. Yo'q. Ha, bizda bormi mana? Fan brendi. Endi Xitoylik odamni o'zi olib kelib, mana bu yerda teri beryapti, telefon qilyapmiz, tashab ketyapti. Menimcha ular bilan siz raqobat qila olmaysiz. Endi qaytib borasizda boshqa brend olib kelasiz. Yang Shingchoy degani. Yang Shingchoy.